uchinchi bosqichdagi hayot siz va biz yashab turgan hayot to'qqiz oy to'lgach ona qornidagi bola dunyo yuzini ko'radi bu endi uchinchi bosqichdagi hayot mana bu hayotda birimiz saksonga ki kirdik kimdir kecha tug'ildi kimdir ellikka ki kirdi alloh nasib etgan umrni uning taqdiriga bitil, bitilgan umr poyoniga yetgach yana o'sha ona qornida taniga kirgan ruh shu tanni yana tark etadi to'rtinchi bosqichdagi hayot boshlanadi bu hayot qabr hayot ha qabr hayoti payg'ambarimiz alayhissalom nima deganlar al qabr min riyodil jannah qabr jannat bog'chalaridan bir bog'cha bo'lishi mumkin yoki do'zax shoxlaridan bir shox bo'lishi mumkin ya'ni qabrga kirgan odam yo rohatda bo'ladi yoki azobda bo'ladi payg'ambarimiz alayhissalom bir qabrni oldidan o'tayotganlarida xurmoning shoxini sindirib ikki qabrga tiqib qo'ydilar va aytdilarki <lâ> <-huma> shoyat <-basa> qurugunicha e, mana shu shohlar ikkisidan azob yengillashsa dedilar ya'ni ular qabrda azoblanayotganligi rasulullohga ma'lum bo'ldi bundan kelib chiqadiki ushbu hadisdan bizga ma'lum bo'ladiki demak qabrda yo rohat bo'ladi yoki azob bo'ladi bu to'rtinchi bosqichdagi hayot beshinchi bosqich oxirat hayoti oxirat hayoti hali yo'q qiyomat bo'lgach butun bashariyat tiriladi hisob kitobi ko'riladi ularga hukm o'qiladi oxirat hayoti ikkiga ajraladi yo jannatiy hayot yoki jahannamiy hayot bo'ladi hozirgi kunda to'rtta bosqichda hayot bo'lyapti kimlardir ruhoniy shaklda hali kimlardir hozirgi lahzada ona qornida siz va biz dunyo hayotida kimlardir bizgacha yashab o'tganlar qabr hayotida lekin azizlar eng katta imkoniyat uchinchi bosqichdagi hayotdagilarda ya'ni siz va bizda to'rtinchi va beshinchi bosqichdagi hayotni qay yo'sinda kechishligi uchinchi hayotga bog'liq qabr hayotini oxirat hayotini ma'mur bo'lishi yaxshi bir maromda bo'lishi dunyo hayotiga bog'liq biz dunyo hayotimizni qanday o'tasak shunga bog'liq bo'ladi agar dunyo hayotini biz iymon bilan ibodat bilan halollik bilan taqvo bilan ixlos bilan o'tasak inshoolloh ina mo'min janna mo'minning joyi jannat jannatiy bandaning qabrida ham jannatning bir bog'chasi bo'ladi o'sha jannatdagi rohat bir parchasi qabrda ko'rsatiladi